Yo'q edi, yo'q hozir. Nima qilyapman? Urib ketdingiz-ku. Voy jonim. Yo'q edi, yo'q hozir. Qanday yo'q edim? Jon haybatda ushlab qoldim. Ostingizga uryapsizmi meni? Voy. Voy, men boy oynaga qarab yuribman, siz yo'q edingiz. Voy, Voy. turing o'zingiz. Havo yetishmayapti, nafas yetishmayapti menga voy. Nima qiling? Tez yordamga telefon qiling. Yo'q, tez yordam katta emas. Voy, qanday mashinalardamiz? Qizil mashinada. Yo'q edingiz, umuman ko'rmadim u sizni. Shunday katta mashina meni urib ketdimi? Voy. Chap oyog'im. Qanaqa qilib opa meni urib ketyapsiz-ku? Qanaqa qilib men halim yaxshimi Yo'q sizga? edingiz, hozir men qarab haydab keldim. U. Oh, Qayerdan paydo bo'ldingiz? oh. Vasiyatim bor menim. Oh, Ey, men qo'rqitmayman. o'zi jonim ezilyapti o'zi, voh. Voh. To'xtang. Ah. Yordamga qilaman. Tez yordam nima kerak? Opa, tez yordam nima kerak bu yerda hozir? Men o'laman deb tez yordam nima kerak? O'laman deyotganingiz shu kerakda. Yo. Menga tez yordam kerak emas. Voh, meni bilasizmi, hozir 78 ta tanam uzildi. O'zi mana o'ng qo'lim, mana chap, ko'zim ham ko'rmayapti. Chachingiz qorami, qizilmi? Yaxshimisiz? Men Yo'q, hozir men qarab haydadim. Opa, tuhmat qilsangiz normalni tuhmat qiling, normalni tuhmat qiling. Men nima yerning ostida jimron qoziqmanmi? Yerning ostida bunday chiqib keldim. Jon haybatda urib qoldim, mashina juda tez kelvurdingiz meni. Mumkin emas tezlikda kelvurdingiz. Bu tezlik mana shahar ichida jarima bo'lmaydi. Men Xo'p, nima qilay, politsiyaga olib boraymi? Bunaqa yotolmay, u kim ko'rib qoladi? Ey, Shu hali ham qarang, men yaxshiman, birov ko'rmasin deb jotyapman shuni. Tushunasizmi, tomoqlarim mana kiyimimni ko'ryapsizmi, jarashganmi, jarashmaganmi? Yarashgan. Jarashganmi, Jamshid birinchi og'imman, Chovliqda Jima bozor ketguncha, cheldan borguncha o'ng qo'lda Jima qarshidan keyincha chap qo'lda yangi do'konlar og'im, hammasi yangi kiyimlar. Jamshid birinchi arzon kiyim. Siz tushunmayapsiz meni? Ha, Men o'zim tushuntiring. Voy, yotmang, iltimos, men hozir yuragim to'xtab qoladi. Sizni yuragingiz to'xtatgan bo'lsa, o'zi meniki to'xtab bo'ldi. Nimaga tushunmaysiz? Parolni bilmaysizmi? Men o'zi kasalman, meni davolash kerak. Yuring politsiyaga donman. Ya balisaga emas, menga pulni bering. Pulni o'zim Qancha beray? Endi o'zi tushunish kerak. Voh! Ah, jilkam. Ah. Ah, qo'lim. Siz hali parolni bilmaysiz, opa, menga pulni ko'rsatsangiz men tiqayman. Bori shu ekan, kartada qolgan. Nafas yetishmayapti, opa. Agar men o'lib qolsam vasiyatimni Voy, astag'firulloh. yetkazing. Unaqa demang, mani ikkita o'g'lim bor, yuragim to'xtatib. Sizni ikkita o'g'lingiz bo'lsa, meni to'rtta qo'yib, mana sakkizta go'rkam bor, oltita sigirim bor, ularga kim qaraydi? Tushunasizmi? Necha pul olib keldingiz? Mana kartada qolgan, kartada. 1, 2, 300, 400, 500, 600, 800 mingmi? Meni oyamni olib chiqing. Voh, karta bormi? Bor karta. Karta yozing.